Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonda er-xotinlar ajrashib ketishini qiyinlashtirishning yangicha usuli o'ylab topildi. Respublika hukumat rahbarlari er-xotin ajrashib ketishini qiyinlashtirish maqsadida atayin ajrashish uchun davlatga to'lanadigan boj miqdorini 4 barobarga oshirishga qaror qildi. Agar ilgari ajrashish niyatida bo'lganlar, eng kam ish haqining 50% miqdorida, ya'ni 92.150 so'm davlat boji to'lab kelgan bo'lsa, endi 368.600 so'm pul to'laydi. Ikkinchi marta ajrashish istagida fuqarolik sudiga ariza berganlar esa shu kunga qadar 221.160 so'm boj to'lagan bo'lsa, bundan buyon 737.200 so'm miqdorida davlat boji to'laydi. Eslatib o'tamiz, 2017 yilning o'zida jami 32.000 juftlik ajrashish haqida sudga ariza taqdim etgan. Ularning 58% 8 yilgacha birga hayot kechirgan. 5.000 nafardan ortiq ajrashgan juftliklar, ya'ni ajrashish uchun ariza berganlarning 16.2% birgalikda 2-3 yil, 5.5 ming yoki 17.3% 4-5 yil atrofida birgalikda umr guzaronlik qilgan. Adliya vazirligining ma'lumotiga ko'ra, ajrashgan oilalar soni 2016 yilga nisbatan 8% ko'paygan.